Buxoro innovatsiyalar universitetiga kirishingiz uchun 5 ta sabab. Birinchi sabab kelajak kasblari. Bugungi mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan 26 ta yo'nalish. Misol uchun iqtisod, dasturiy injiniring, buxgalteriya va pedagogika kabilar. Ikkinchi sabab ilmiy darajaga ega bo'lgan malakali ustozlarimiz va zamonaviy ta'lim shakliga yo'naltirilgan amaliy darslarimiz mavjud. Uchinchi sabab barchamizga qiziq bo'lgan mavzu kontrakt. Agarda sizda xalqaro yoki milliy sertifikat bo'ladigan bo'lsa, fan yoki sport olimpiadalarida nufuzli o'rin egallagan bo'lsangiz, rektor grantlari bilan taqdirlanasiz. To'rtinchi sabab, agarda siz bizni universitetimizga qiziqayotgan bo'lsangiz u yashash manzilingiz boshqa viloyatda bo'ladigan bo'lsa, bizni Buxoro hamda Sirdaryo viloyatida o'quv binolarimiz mavjud. Beshinchi sabab, siz bizni universitetni bitirib, ikkita diplomga ega bo'lishingiz mumkin. Hozirda universitetimiz talaba mobil almashinuvi dasturi asosida Indoneziya, Turkiya, Xitoy va Rossiya davlatlaridagi universitetlar bilan 2+2 dasturi asosida tahsil olib, xalqaro diplomga ega bo'lishmoqda.